Akalar, GTA o'ynaydiganlar bormi? Samolyotlarni o'g'irlab uchaylikmi? Tepaga chiqib parashyutdan sakraymiz. Turishlarini qaranglar, bu пассажирский mi yo любительский mi yo milliarderlarkimi? Скорее всего, boylarni samolyotda bo'lsa kerak, ammo turishlarini qaranglar. Bular baribir Miami sezdiradida o'zini boyligi bilan. Men ham sezdiraman o'zimni qo'limni kattaligi bilan. Qatirib gap voy bilan o'tib ketdi. Mendan qo'li kichkinalardan men qo'rqmayman. Mana shu yerda ham o'zimiz sharmanda qilib yuraylik, yechimib olib, hali hamma yo'g'imizni ko'rsatib, o'zimizga gap tilab yuramiz. Qayerda bo'lmasin. Politsiya kelib quvlaydigan bo'lsa, kerak bo'lsa ustimga kurtka kiyib olsam kerak, aka kechiring deb tiz cho'kib. Bizda odatiy holi birinchi jinnilik qilib, o'zini ko'rsatib, keyin kechirim so'rash. Hazil o'zini yo'liga akalar, lekin tabiatni qaranglar chiroyliligini, Xudo xohlasa niyat qiling. Ya bo'qi deyish. Mana shu yerga kelib, ko'chib kelishga Ogayodan akalar, Mayamiga mana qaranglar. O'zimni yulduzlardek his qilaman. Hozir endi qamoqdek his qilyapman nimagadir. Mana qaranglar, biladi. O'zbekistonga borsam, Xudo xohlasa akalar, mana shu Croksimni o'zim bilan olib ketaman. Toshkentni центр ida mana shuni kiyib yuraman. Qani menga kimdir bir narsa deb ko'rsinchi. Bizlarni kiyimga qarab muomala qiladigan stereotip bor, faqat bizda, boshqa hech qayerda yo'q u narsa. Ana shuni buzaman shu stereotipni akalar. Qani bitta hamtasi menga bir недовольный muomala qilib ko'rsinchi. Сразу ustidan yozaman. Kim bitta narsaga e'tibor berdinglarmi? Men so'kinmay qo'ydim. Menga gul otinglar.